Bir kishining yakka yu yagona o'g'li bor ekan. U balog'at yoshiga yetibdi. Bir kun otasidan qanday kasb tanlash haqida maslahat so'rabdi. Biror kasbni tanlashing o'zingga bog'liq debdi ota. Eng yaxshi kasb o'g'irlik bo'lsa kerak debdi o'g'il. Mayli. Qo'shnimizning qo'chqorini o'g'irlab ko'rchi debdi ota. O'g'il qo'shnisining qo'chqorini o'g'irlab kelibdi. Otasi o'zini xursand ko'rsatib, yasha o'g'lim. Zo'r ish qilding. Endi ikkimiz mazza qilib uydan chiqmay shu qo'yni yeymiz. Ota o'g'il bir hafta mazza qilishibdi. Qo'yni batamom yeb bo'lishgach, o'zlarini taroziga tortishibdi. Ota 10 kilo semiribdi. O'g'il esa 10 kiloga ozibdi. O'g'il hayron bo'lib otasiga boqibdi. Ota kulib, "Ey nodon, sen o'g'irlagan qo'yning pulini o'sha kuni qo'shniga berib qo'yganman. Shuning uchun xotirjam semirdim. Sen bo'lsa, bir hafta azob ichida yashading. Shu sabab ozding. O'zingga halol kasb tanla. Shunda u dunyoing ham, bu dunyoing ham obod bo'ladi." debdi. Harom hech kimga yuqmaydi. Farzandlarimizni halol rizq topishga o'rgatishga mas'ulmiz. Ana shunaqa gaplar do'stlar.